assalomu alaykum efirda yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi farzandimning diydorini ko'rishga zorman biz bugun aynan mana shu mavzuda gaplashamiz boshladik bolam 2013 yilda 24 yoshida qozog'istonga ishlagani ketadi va u yerda 8 oy davomida ishlayotgan paytda biz gaplashib turamiz oradan shuncha vaqt o'tgandan so'ng u dom daraksiz yo'q bo'ladi deb bizga murojaat qilgan namanganlik maryamxon nazarova keling bir boshdan voqeani eshitish uchun bilish uchun ularni o'zlarini studiyaga taklif etsak marhamat kutib oling namanganlik maryamxon nazarova keling bir boshdan voqeani aytib bering nima bo'ldi o'zi o'g'lingiz nima sababdan qozog'istonga ishlagani ketdi 2013 yili dedalar to'satdan o'tib qoldilar shu sababli o'g'lim ishlagan ketdi. 2013 dan 2014 gacha e, ikki ming orada o'n kun 10 kunlab orada telefon qilib Kim Şu... bilan ketgan ishlagan sheriklari bormidi Sherigim bitta qo'shnimiz bilan navochilikka ya ketgan ya'ni o'rtog'i bilan ketgan bir. yo'q kattaroq odam bilan ketganda Xo'p. o'shani qo'lida bir 12 ikkinchi yigirma to'rtinchi avgustda ketgan bo'lsa o'n ikkinchi sentyabrgacha uni qo'lida ishladi shu o'n ikkinchidan keyin sentyabrdan keyin shu boshqa odami qo'liga o'tib ketgan shukrida oyi dedomdan meni tushimga kirau man bu yerda de islam deb hdedi shu oxirgi oh, marta qachon gaplashgansiz ikki ming o'n to'rtinchi yil sakkizinchi iyunda gaplashganman o'shanda holati qanday edi kayfiyati yaxshimidi kayfiyati yaxshi mâ, so edi hech narsadan nolimadimi yo'q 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 nolimadi uh -huh. uh, telefon qildi oyi dedi meni dadamdan yillariga g'ulom akadan javob so'ranman uyiga ketay dedi o'shanda dedasini yili yaqin edida shu bilan telefon qildim g'ulomjonga telefon qilib g'ulomjon meni o'g'limni jo'natib yuborgin desam g'ulomjon haligi mahalladan birga ketgan odam bo'lyapti y yo' yo'q yo q yo, u boshqa odam xo'sh u qozog'iston местный qozoq qulda ishladi sakkiz oy shu mm -hmm. bilan telefon qildi mana shunaqa gaplashdik gaplashganimizdan keyin man g'ulomjonga telefon qildim g'ulomjon aytdiki o'zi kerakmi puli kerakmi o'g'lingizni degadim manga sakkiz oy ishladiku o'zi ham kerak puli ham kerak dedim shu bilan ko't ertalab soat yetti boraydi dedi shu bilan qaytib ko'rmadimda uni u o'sha ikki ming o'n to'rtinchi yil yigirma birinchi iyunda bordimda o'g'lim yo'qolgandan keyin bordim borganimdan keyin ki uyga kirdim uyda o'sha novochilik novoxonasigacha o'tdim ikkita bola ishlayotgan ekan man aytdimki bolalar desam yo'q biz javob berolmaymiz o'g'lingiz uchun biz o'tir desak ham quloq solmasdan chiqib ketdi dedi shu bo'lgan gap yuzma yuz gaplashtirgani yo'q bir tuzuk besh minut gaplashtirdi o'sha ishlayotgan sheriklari bilan o'g'lingiz nima uchun qozog'istonga ketdi o'sha mo'may pul topish uchunmi asosan u yerda ish yaxshi emasmidi novvoychilikka ketuvdi non yopardi o'zi bu yerdachi novoychilik qilarmidi namangan u yerda ham qiladida yo endi o'sha yerda ishlab kela ozgina ko, ko'proq nima qilsam dedom yiliga ishlab kelsam deb shunaqa deb chiqib ketdi yigirma to'rt yosh bo'lgan ekan ekana o'sha payt yigirma to'rt yosh edi shu bilan hech qanaqa domdaraksiz yo'qoldi qo'lidagi telefon ham ishlamayapti yo'q q o'g'lingizni oilasi bo'lganmi yo'q yo'q yigirma to'rt yoshda yigir o'ylatmagandim onajon qozog'istonni tegishli tashkilotlari va o'zbekistonda tegishli tashkilotlar murojaat qildim deyapsiz bilganman <laughs> sizga qanday javob berishdi ular o'sha ikki ming yigirmanchi yili bordim yangi koronavirus unda mazam yo'q edi bordim operlargacha o'sha o'zi chaqirib olib ketdi meni men namangandan oper nursulton degan odam bola olib ketdi o'sha g'ulomnikida yotdim bir kecha o'g'lim bilan borgandim endi uxlolmadi qo'rqdi endi uxlagan to'g'risida ertasiga ertalab chaqirishdi olib ketishdi o'sha oper degan joyiga olib bordi o'tirdi o'tirdi uqildi buqildi g'ulom olib kirdi o'sha iris olib kirdi javob yo'qda endi mantiqli bir nimasi yo'q bizda hozir ekranlarimizda qidirilayotgan yigit ya'ni farzandingizni fotosuratlari turibdi anvarjonni fotosuratlari turibdi bizni hozir nafaqat teleekran orqali balki youtube kanali orqali tomosha qiladiganlar ham bor qozog'iston uh, respublikasi umuman butun dunyoda tomosha qilishadi ajab emas mana shu ko'rsatuvimiz sabab bo'lib hattoki qidirmasdan turib biz taniymiz bu yigitni qayerdaligini bilamiz deb bizga murojaat qilishsa albatta iltimos ham qilib qolardik bugun o'sha noqonuniy yo'l bilan chet elga muhojirlik qilib ishlashga ketayotganlar oz emas millionlarni tashkil etadi davlat tomonidan va umuman davlatlar o'rtasida hamkorliklar o'rnatilyapti qonuniy tomondan hozir dasturlar mavjud xuddi shunaqa dasturlar mavjud mana shu dasturlar asosida hammasini qonuniy qilib sug'urtalashtirib ketsa bu mana bunaqa ko'ngilsiz holatlar ham kamayardi chunki odam savdosi ham bugun shu judayam ommalashib ketgan davrda yashayapmiz bundan qochishni imkoniyati qaysidir ma'noda yo'qdek to'g'ri aytyapsiz biz har safar mana shu mavzuda ko'rsatuv olib borganimizda ko'p marotaba aytyapmizda o'sha noqonuniy yo'llar bilan chiqib ketgan aksariyat yoshlar mana shu holatlarga tushishyapti aslida davlat bilan kelishilgan holatda borish ham mumkin ediku odamlarni biz hushyorlikka chaqiryapmiz qaysidir ma'noda ko'rsatuvlarimiz orqali ho'p onajon qalbingiz yuragingiz nima deyapti o'zi tirik tirik bo'lsa kerak o'ylayman onaning qalbi aldamaydi hech qachon bekor aytishmaydi mana shu umidlar bilan bugun tashrif buyurgansiz bugun yana bir mehmonimiz borlar u ham bo'lsa anvarjonni ammalari haydar va gulnora opa ham shu yerda ekanlar ular ham bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni aytib o'taman efir orqali dedilar keling gulnora opa marhamat xabaringlar bo'lmaganmi anvarjonni balki qozog'istonda boshqa yana bir tanish bilishlari borligidan yo'q undan tashqari oxirgi marotaba qo'ng'iroqlashayotganda qanaqadir bir shubhali gaplar aytilganmi o'zaro kelishmovchilik yoki shunga o'xshagan bir nimadirni alomatlari haqida hech gap bo'lmaganmi yo'q undash tashqi ko'rinishida ham o'zgarishlar bo'lmaganmi yo'q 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 unaqa bo'lma buni sakkiz oy ko'rmaganman deyapti endi bir savol bir gapingiz shubha ostiga oldi uh, g'ulomjon ya'ni ish beruvchini gapi sizga o'zi farzandingiz kerakmi yoki uni uni topgan daromad puli kerakmi bu aslida va ertasi kuni farzandingizni avtoulovga o'tkazib yubordim deyapti va bu yerda aloqa uzilyapti undan keyin qo'ng'iroq qilyapsiz unga o'sha uni ishlatgan telefon raqamiga va qo'ng'iroq e, aslida ketyapti lekin hech kim ko'tarmayapti to'g'rimi endi bunday ham bo'lishi mumkin emas agar masalan bu qanaqadir baxtsiz baxtsiz hodisa yoki boshqa bo'lganda ham bu baribir telefon raqamiga kimdir javob berishi kerak yoki mana biz parda ortida ham ozgina gaplashdik hozir xolam bilan bular aytyaptiki bularni umidi balki qozog'iston respublikasida bir noxush ish qilib jinoyat sodir etib jazoni ijro etish muassasalarida saqlanayotgan bo'lishi mumkin ham deb o'ylayapman lekin meni o'ylashimcha bu o'n yil muddat o'n yil bu o'ta og'ir jinoyat sodir etish kerak va albattagina bundan siz xabar topar edingiz aslida bu chunki xalqaro konvensiyalarda ham u yerdan chiqayotgan odam u yerda bog'liq odamlar juda protses katta va siz bundan xabar topardingiz aslida meni o'ylashimcha sizni farzandingizni yo qandaydir shu ozodlikdan sun'iy ravishda kuch ishlatib qo'rqitib mahrum qilishgan yoki bir qanaqadir kuchli ta'sir <laughs> g'oyalariga tushib qolib boshqa davlat boshqa aylanma yo'llar bilan qozog'iston orqali <laughs> ham boshqa davlatlar <laughs> hududiga chiqib kelishi mumkin hozir bu yoshlarimizga juda katta targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda mana bilyapsiz ayrim bir <laughs> o'sha o'rta sharqdagi yonimizdagi qo'shni mamlakatlarga diniy o'sha oqim ta'sirlariga kirib ketib u yerda bir jangarilik harakatlarda ishtirok etayotgan yoshlarimiz oilalar ayollar bola chaqasi bilan ketib qolgan holatlar bor mana muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan mehr operatsiyasi bo'ldi necha marta u yerdan fuqarolarimizni qaytarib olish e, amaliyotlariish e, amalga oshirildi ajab emas farzandingiz ham endi onada men o'ylayman bular qandaydir xabar topsam fikir blen, shun, shun, chiddem, dan, oz, edi degan fikr bilan shuncha o'zi tabiatdan farzandingiz qanday bola edi xushchaqchaq bola edi kim nima desa ho'p deb o'sha ishini qiladigan bo'ladi aslida endi aloqani yo'qotish kerak emas chunki mana biz ham masalan mig migratsiya jarayonlarini juda kuzatamiz xorijiy xorijga ketgan migratsiya bo'ladimi ichki migratsiyami bilsangiz o'zbeklar qaysidir davlatga borsa albattagina o'zini vatandoshi bilan birgalikda bordi keldi qilib maslahatlar so'rab mana masalan hozir mana imkoniyatlar ochiq qanaqadir tijorat qilmoqchi bo'lsa ham o'sha uh, mol mulk haqida qanaqadir suhbatlashib ijtimoiy tarmoqlarda guruh ochib bu qanday ekan bu nima ekan asosiy maqsad kommunikatsiya xabarlashib turish xabar uzilmaslik va bu haqda nimadir nima deyman bir iz qoldirish qanaqa qilib bunday domdaraksiz endi aqllilik qilyapti deyishligi ham mumkinku buni hozirgi axborot texnologiyalari zamonida ham juda qiyinda chunki <laughs> mani bilishimcha o'zbekiston qanday kameralashtirilgan bo'lsa qozog'iston ham bundan qolishmaydi kameralashtirish endi telefon apparat orqali qidirish endi bu imkoniyatlar yo'q edida qaysidir ma'noda davlat umuman yigirma foizdan hududini kameralashtirish tizimi imkoniyati yo'q edi endi bu oxirgi olti yetti yillikni ichida ko'proq kameralar paydo bo'lyapti haqiqatdan ham chet elga ketdimi umuman olganda ishonchli odamlarni avval ishlaganmi yo'qmi va ishlayotgan joylari haqida oila a'zolariga albatta ma'lumot berib qo'yishlari kerak kimni qo'lida ishlayapti u odam ishonchlimi uni shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarini ko'rganmi va ishlayotgan joyi rasmiy ish joyimi yoki shunchaki oldi berdi bo'ladimi bularni hammasiga e'tibor berish kerak mana bunaqa holatlar takrorlanmasligi uchun endi bilmadim men davlat idoralariga yoki boshqa joylarga murojaat qilganda qanchalik to'g'ri ma ma'lumot olganlari haqida ham aytmayaptilar nimadir deb nimadir deyishga ham hozir qog'ozlari ana shu yerda qog'ozlarim bor endi qarang ikkita savol bermoqchiman farzandingiz anvarjon o'n yil oldin shu chiqib ketgan aqliy ruhiy jihatdan sog'lom bo'lgan sog'lom sog'lom edi bu birinchisi ho'p ikkinchisi o'sha g'ulom akani oldiga bordim dedingiz o'sha birga olib ketgan odamni oldiga ularni uyida yotib qoldingiz bir kun qoldim bitta shu so'zni aytdilarmi bo'ldi boshqa so'z aytishmadimi bo'ldi shu chiqib ketdi o'zi o'zi chiqib ketdi balki boshqa bir qanaqadir o'rtasida muammo bo'lgandir demoqchimanda undan tashqari muammosidan tashqari boshqa jihatlarni aytgandir oxirgi vaqtlarda o'sha boshqalar bilan yangi odamlar bilan tanishish boshqa ishga o'tish haqida fikrlar aytgani haqida bordir yoki ijtimoiy tarmqsababini aytmadida manga shubhali harakatlarni sezmadingizmi <sociedad> yo'q demakdi man endi bilmadim endi qaranglar faqat shubhali yo'nalishga emas buni boshqa jihatiga ham qarash kerakda masalan oddiy hayotiy holat bola yigirma to'rtga chiqqan albatta yosh bola yigirma to'rtga chiqqan pul so'rashyapti masalan uydagilarda a man faqat bu yerda pul uchun yoki ishlash uchun kelganmanmi deb bir oila qilib yoki boshqa bir arazlab sizlar pul so'raganinglarga bir jahl qilib aloqani uzib u yerda bir o'ziga oila qilib yubormaganmikan shu qanaqadirrsda man pul ma ma o... ma, so'ramaganmanda ma har xil odam yo'q u jihat ham mayli uh, o'sha yerdagi g'ulom akadan so'raganingizda oyliklarni ber berganmi bermaganmi o'zi nima dedi bergan bermagann manga aytmadi faqat berdim dedi hamma yo'l kirasi bilan qo'shib berdim kutib ol o'tib boredi dedi shu bilan yo'qda va umuman chegaradan chiqqanligi haqida ham ma'lumotlarni aytishmadi ma'lumot yo'q ya uni tekshirgan uh -huh. ekanlar boya ekran orqali uh -huh. gaplashganimizda tekshirilganda qozog'istonni tark etgan fuqarolar ro'yxatida yo'q ekan yo'q tekshirganlar demak tark etgan kirgan qozog'iston qaytib chiqmagan qaytib chiqmagan o'tkazib yuborganlar boya boyabitta ozgina biz endi uni ham bular so'zdan eshitganlar buni albatta yo'q hujjat yo'qmi qo'lingizda yo'q bu endi bular joyda tekshirib ko'rganlar iltimos qilganlar iltimos qilganlar chearachilarlari surishtirgan boshqa qilgan agarda o'zi qonuniylik jihatidan ham bu narsa chiqib ketgan bo'lganda ular baribir ham o'zini ichki surishtiruvida masalan farzandingiz bizani respublikadan chiqib ketgan palon palon vaqtda уже ma'lumot berilgan bo'lar edi agarda bular u yerga borib murojaat qilmagan taqdirlarida ham hattoki bizada murojaat qilganlarida mana bedaraklik ro'yxatida bo'lsa uch oy ichida baribirga ham bu masalan endi bularni o'zi u yoqda yo'qolganku agar bu yerda yo'qolgan taqdirda ham uch oydan keyin bu dunyo bo'yicha qidirilishga yo sng davlatlarida baribir запрос yoziladi boshqa yoziladi bu narsa xohlasa xohlamasa ro'yxatga qo'yilgan bo'lar edi bu qozog'iston respublikasida rasmiy hisobda turadilarmi bedarak yo'qolgan bo'lib bilmaysizad turadi qozog'iston respublikasida ham ha turadi o'zbekistonda ham qozog'istonda qozog'istonda ham o'zbekistonda ham shuni aytib o'tib ketish kerak endi hukumatlar aro kelishuv bo'lgan mdh davlatlari o'rtasida endi mdh davlatlaridan hozir ayrim bir mamlakatlar chiqib ketdi lekin biz shu sohada ishlaganimiz uchun bilamiz yagona ma'lumotlar bazasi mavjud ya'ni qidiruvda bo'lganlar rasmiy xorijiy qidiruvda bo'lganlar va bedarak shaxslar haqida bir to'plangan ma'lumotlar bor gia mвд rossiyskiy federatsiyada turardi главный информационный центр рossiyskой federatsiya deyilardi hozir endi bu manbalar yo'q bo'lmagan mavjud albattagina demakkina agar u yerda ham rasmiy bedarak yo'qolgan sifatida hisobga olingan bo'lsa u yerda ham farzandingizni qidirish ishlari amalga oshirilgan chet elga chiqsam yaxshi pul topaman aniq bu yerda topolmayapman u yerda albatta topaman deb ketayotganlar va mana shunday holga tushayotganlar bir qancha biz hozir ham shu haqida gapirdik to'g'rimi nima uchun nima uchun hop davlat tomonidan hozir imkoniyatlar berilgan mayli chet elga borib pul top lekin o'sha yerda borib ishing aniq bo'ladi страховка bo'ladi to'g'rimi doimiy nazoratda bo'lasan bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar borku migratsiya agentligi ishlayapti yo'q lekin hamma bu narsani bilsa ham o'z xohishi bilan mana shunday menda o'xshab qdyo'llardan chiqib ketyapti o'xshab qolar masalan bu narsani to'g'ri talqin qilamiz bu hayotiy aytaman sal qo'polroq bo'lishi mumkin hayotiy chichqon ham tekin sir deb chichqon qopqonga qarab harakat qiladi o'ylaydiki o'sha tekin sir yo'q lekin bitta narsani unutmas kerak o'sha qopqonda o'sha sir sichqonni hayoti evaziga bo'lishi mumkin degan narsani unutmaslimiz kerak de endi bularni holatlarida xudo xohlasa unaqa emas avvalambor yaxshilikni o'ylaylik lekin agarda ulardan chiqib ketgan bo'lganda bular xabar olardilar yoki biron bir narsa bo'lib biron bir jinoyatga aralashib qolib agarda uh, tergov jarayonlari yoki bir uh, haligi javobgarlik jarayonlari bo'lganda baribirga ham masalan o'zbekistonga ular sizlarni fuqarolinglar mana bu mana bu narsa bo'lgan mana bunaqa javobgarlikka tortilgan degan ma'lumot kelgan bo'lardi bu narsa yopiq qolib ketmaydi o'shaning uchun endi bu versiya ko'p bularni mohiyatligi bittaku endi hali versiyalardan bittasi pul so'ralganda boshqa qilganda faqatgina hali ai masalan endi o'sha siriya davlati deymiz turkiya deymiz yoki afg'oniston deymiz faqatgina bu narsa emas masalan o'sha pul to'g'risida boshqada bir bola agressiвniylik qilib e man b yigirma to'rt yosh hali yosh yigit yo'q endi masalan hali bir ayollarga qiziqib boshqa bo'lib o'sha yerda qolib ketib o'sha bilan uyga borsam ishlash kerak faqat pul topish kerak boshqa qilish kerak pul yuborish kerak qo'rqib balki ota onasiga aytolmay shunaqa holatlar ham bo'lishi man pul so'ramaganmanda o'zi so'ran aytgan o'shanga man javob berganman mayrom opa siz bo'ldim deyapsiz bir kun faqat besh minut gaplashdim deyapsiz to'g'rimi qolgan yonida bolalar bilan gaplashmadizmi siz tuzuk gaplashtirmaydida manioo'shbola o'zbekistonlikmidi bittasi surxondaryodan edi bittasi menimcha farg'onadanmidiyana bir savolda savol savolni ochadida agar imkoniyat bo'lsa mabodo shu bolani agar bir opshiy umumiy bir tanishingiz bo'lsa yoki taxminan mana bu joyli bolaman degan bo'lsa mana oradan o'n yil o'tibdi u bola yana u yerda emasdur imkoniyat topsa qaytib kelgan hamdir imkoniyat bo'lsa shu bolani topish jarayonini harakatini qilishingiz kerak sizga bu bir baribir ham bu ham bir yechimni bir yo'li sababi u yerda aytolmagan gapini sizga mana bugungi kunda aytish ehtimoli borroqdir agar imkoniyat bo'lsa o'sha vaqtda o'sha yerda gaplashgan biron bir odamingizni ya'ni agar imkoniyat bo'lsa o'zbekistonlikni o'sha jarayonda o'g'lingiz bilan aloqaga chiqsa gaplashardi yo'q o'shani topish imkoniyati bo'lsa aloqaga chiqsa emas shuni harakatini qilishingiz kerak o'ziz fotosuratlari mavjudmi o'faotosurati yo'qda ularni siz marirmaxopam tanimaysiz yondagin surxondaryo yo' surxondaryolik yigit deyapsiz' bilmagandimda mariyam opa surxondaryolik yigit deyapsiz bilmaysizmi qayerda turishini hech bo'lmasa biri farg'onalik deyaptilar biri surxondaryo deb. manga endi mashina degan xolosda halgi palonchi mana palonchi odam endi qarang yana bitta versiya borda o'sha birga ketgan o'zidan katta yoshli mahalladoshimiz dedingiz to'g'rimi balki o'sha odam o'sha yigitlar bilan aloqasi bordir balki tanib chunki o'zbeklar bir birini baribir taniydi boshqa davlatda bo'lsa ham shu odam orqali o'sha зацепка shu odam orqali bo'l shu ushlab olish bu bu narsada eng katta yechim bo'ladigan holat man pередачаda mayli man avvalam bor hozir mana shu pпередачаdan ham mana shu ko'rsatuvimizdan ham o'sha surxondaryolik bola ham ko'rib qolib ey onaxon yokin bularga kelib turib shu onaxonoabilan balkim aloqaga chiqar bu yaxshi edi endi bitta narsa man sizga maslahat bergan bo'lardim va boshqa shunday holatlarga ham mana siz o'zigiz borgansiz yana haligi mahallangizdagi birga borgan odam borda baribirga ham har birimiz olgan ham xudo deydi bergan ham xudo deydi o'shaning uchun haligi odamlarni oldiga borib o'sha yerdagi biron bir o'g'lim bilan bo'lganlardan bittasini ey qo'shni ey aka okay, ey ukam ey bolam deb turib shuni o'sha surxondaryolikni yokiki e, masalan samarqandlikmi yoki namanganlikmi hali birga haligi xonadonda birga ishlagan odamni topishni imkoniyati bo'lsa yuz foizli yechim demayman sakson to'qson foizli yechim yani o'sha yerda unda evet. yana bir yechim bor o'sha o'g'lingiz bilan yana qozog'istonga boshqatdan borasiz masalan o'sha operni oldiga borsangiz masalan g'ulomni uyiga bordingiz turdingiz автоматически mana o'zbekiston respublikasida biron bir fuqaro biron bir holat bo'yicha murojaat qilganda o'sha yerdagi baribirga ham bir odam bilan to'xtamasdan yon atrofdagilarni baribirga ham so'roq qilinadi va bu narsa yetmish yilgacha turadi har bir hujjat u besh yilda o'n yilda yopilib ketmaydi agar u bolani topishchi sizga astoydil kerak bo'lsa bu yechim baribira hamd o'sha <coughs> uh, ichki ishlar idoralari ya'ni qozog'iston respublikasini ichki ishlar idoralari xodimiga borib turib yoki o'sha yerda bir advokatni olasizmi yoki o'zingiz murojaat qilasizmi o'sha yerdagi mana shunaqa mana shunaqa bola bor edi shu bola to'g'risida manga ma ma'lumot kerak deb uni uerdagi o'sha so'roqi baribir so'roq qilmasdan iloji yo'qda bu narsa uni olib chiqilgan bo'lishi mumkin u yerdan siz u bola to'g'risida ma'lumot olish bu ham bir yechim De, endi kutib xudo xohlasa mayli avvalambor inshaalloh kelsin farzandingiz lekin kutgandan ko'ra bu kutish yomon jarayondato'g'ri undan ko'ra haligi bir harakatda bo'lganda kerak bo'lsa o'tirgan odam qorin ochadida harakatdagi bo'lgan odamda qorin ochish tendensiyasi sekinlashadi yani, shu ikkita shaxsda ko'p gap bor haqiqatdan ko'p gap bor chunki undan keyin aloqa uzilishi chunki bu yerda g'ulom o'zini uyidan chiqarib yuboryapti haydovchi orqali haydovchi chegaragacha olib borib qo'yyapti yoki chegaradan chiqib ketish kerak yoki chegarani oldi qanaqadir noxush holat yuz berdi hech kim yavob bermaydi unga endi biza bir narsani inobatga olishimiz kerakki hozirgi bizani holatda u iriska ham boshqaga ham buyer biza bular yoki bular uni borib uyerdagi holatda uni so'roq qilish imkoniyatlari yo'q uni uni yechimini olishlariga masalan biza og'zaki qonun doirasida bu yechim qila olasiz deb aytolamiz lekin uyerda onaxon baribir bu yechim topa olmaydilar biza holatda optimal eng yaxshi yechim o'sha vaqtdagi o'g'lingiz bilan birga haligi ishni birga jarayonda birga qatnashgan bolani topish eng siz uchun bir yaxshi samarali yechim deb bilaman rahmat mana bitta sizga variantni aytdilar endi esa ekspertlarimizdan iltimos qilaman qanday yana onaqonga yordam bera olamiz nima qilishlari kerak endi yana bir yordam baribir siz bu jihatda o'zi ko'nglingizni shaxsingizni so'ldirmasligingiz kerak hamda o'sha bizda hukumatlararo o'zi kelishuvlar mavjud juda ko'p taraflama masalan prokuratura idoralari orasida ichki ishlar idoralari orasida siz yana bir bor borib shunday bir holat bo'yicha baribir borib maslahatlashib kelganingiz ma'qul chunki bosh prokuraturada bosh prokuraturada ham xuddi shunday bir boshqarma mavjud ular ja bo'lmasa sizga haliy ham hisobda turibdimi yo'qmi farzandingiz bilib beradi hisobda turgan odam bo'lsa albattagina u qayerdandir chiqib kelsa hujjati yo'qmi hujjati yo'qolganmi uni ma'lumotlar bazasidan tekshirganda e bu odam ekan bu bedarak yo'qolgan shaxs sifatida bizda ro'yxatda turibdi o'zbekistonlik fuqaro deb buni yaqin oradagi o'sha ichki ishlar idoralariga anaqa xabar keladi yana agarda mana shunday bir noxush holat yuzaga kelgan bo'lsa hujjatlari yo'qolgan yoki boshqa bir odam savdosi bilan bog'liq yoki bir boshqa o'sha mehnat yoki zo'ravonlik yo'liga uchragan bo'lsa albattagina o'zbekiston respublikasining chet davlatdagi konsullik idoralari elchixonalari mavjud u yerga u yerga murojaat qilsa bo'ladi hozir axborot kommunikatsiya zamoni o'zida ham agar masalan chiqish imkoniyati bo'lmasa yonidagi sherigidan qo'shnisidan boshqasidan mana murojaat qilib chiqishi mumkin ma pasport o'sha qozog'iston operda qolib ketdida operlada yo'q bermadi o qanaqasiga operda qozog'istonni operda qolib ketgan bo'lsa chiqarib yubordim deyapti u nima bez pasport ha qanaqasi значит u yo'q pasport hozir kimda qozog'istonda qolib ketdi pasportmi bo'lganmi aniq o'rgan qidiuv vakilida qo'lida ko'rdingizmi pasportini meni qo'limdan o'zi oldi yo siz to'xtang endi hozir yana bir savol tug'ilyapti sizni farzandingiz pasportsiz chegaradan o'tib o'tolmaydi qanaqa qilib ishlaydi oldin o'tgan qozog'istonga chegaradan qanaqay qilib chegaradano pasport bilan o'tgan ho'p pasport bilan o'tganda nima shuhrat hmm. degan odam qo'lda işte ah ishlagan bir oy dedim-ku. oldin undan avval uni qo'lda ushlab turib o'shanda pasporti qolib ketgan unda qolib ketgan pasporti Men undan olganman pasportni yo to'xtang unda qolib ketgan keyin qaytib kelganmi uyiga yo'q kelmagan 'sha qaytib olmaydi, chegara qo'ylmaydi uni yoki aylanma yo'l bilan o'tish kerak yoki rasmiy o'tmoqchi bo'lsa chegara postidan chegara punktidan u ro'yxatdan o'tadi uni pasportiga <laughs> shtamp shtampni sana qo'yiladi kirish chiqish deyilgan narsa bu yerda aniq man bilishim mumkin shu zo'ravonlik ko'rsatib yoki o'sha odam savdosiga o'xshash holatlar kuzatilyapti qozog'istondan yoki chiqmagan endi yana bitta narsa endiiqmganmana hurmatli ekspert anaqa xodim aytayotganlariga bir qo'shimcha sifatida endi yuztadan bitta faktor <laughs> bu ham masalan bola topilib man o'zimbr <laughs> borishni <laughs> xohlamayapman deb yechilib ketgan bo'lsa haqiqatda agarda kerak bo'lsa o'sha prokuraturaga yoki ichki ishlar idoralariga <laughs> bugungi kunda xaar beradi bedarak bo'lib turibdimi yo'qmi bu ham bitta holat agar ha turgan bo'lsa значит biron bir narsa bo'yicha biron bir jinoyat bo'yicha yoki biron bir holat bo'yicha har holda bu ham sizga bitta dalda bo'ladi u yerda biron bir jinoyat bo'yicha o'tmaganda masalan agar mabodo biron bir holat bo'yicha yo yomonlik yo yaxshilik tomonidan o'tgan bo'lsa yoki bir ma'muriy huquqbuzarlik yo jinoiy huquqbuzarlik bo'yicha holat bo'yicha o'tgan bo'lsa ham haligi turgan qidiruvi avtomatik tarzda yechiladi va u yerda baribir qayd etish qayd etiladi albatta mana bu mana bu mana bu holat bo'yicha palon muassasada jazoni ijro etyapti yoki lekin bu yerda mana bu mana bu holat bo'yicha bu yechilgan bu o'zi borishdan bosh tortyapti yoki bu yerda aniq holat aniq holat birinchidan Uh, bu uh, anvarjon degan yigitimiz yigirma to'rt yoshda qo'shnisi bilan qozog'iston respublikasiga chiqib ketib kirib kelyapti shuhrat degan bir shaxsni qo'lida ozgina faoliyat ko'rsatyapti u yerda pasportini qoldiryaptida va boshqa shaxsga o'tib ketyapti mulk sifatidan bilmayman qanday uni bo'lishi mumkin o'zi pasportini topshirib qo'yish o'zi noto'g'ri o'zi xohlagan holda bo'ladi unda yo'q yo'q endi holat bo'yicha bu narsani to'g'ri tan qilishimiz kerak qonunda bu narsa zid lekin hayotiy oq joyda bular pasportni olib qo'yadi odam yo'qotib qo'yishini oldini olinadi bu yerda ish beruvchi shuhrat ish beruvchi g'ulom va farzandingizni uchchalasida bir gap bor haqiqatdan hozir texnika taraqqiyot rivojlangan davrda yashayapmizda ijtimoiy <imles> tarmoqlarda ko'rib qolamiz rasmini rossiyada misol uchun mana bu o'zbekiston fuqarosi vafot etdi shaxsi noma'lum kimniki <imles> bo'lsa tarqatinglar yuboringlar degan nimalarni ko'ramiz lekin shu paytgacha sizda bunaqa xabar kelmadi yo'q kelmadi man aytmoqchi bo'lganim <imles> akamiz to'g'ri aytdilar xudo xohlasa xudo xohlasa mana shu ko'rsatuvdan keyin bir yangilik bo'ladi xudo xohlasa niyatimizni <imles> <imles> yaxshi qilamiz avvalo bizda ham qonun ularda ham qonun baribir ustuvorligi bor u ham huquqiy davlat kelgan arizani arizani agarda uh, ya'ni o'sha qayd etish deb aytaylik kitobidan qayd etilgandan keyin xohlasa ham xohlamasa ham bu natija jihatidan ham kerak bo'lsa tumanni shaharni anaqasiga ham qayd etiladi baribirga ham qayd etilgandan keyin baribirg ham imkon qadar rasкрыtiysi kerakroq bu yerda andisha emas andisha emas baribirga ham haligini qilayotgan ishi yuzasidan yechim topishga ham majbur ham o'zi уже qiziqadi bu bir a ikkinchi tomoni opaga ko'proq bu yechim topadigan topadigan'sha surxondaryolik boshqa deb aytaylik ikkinchidan endigi gal borganingizda man yana bir narsani sizga iltimos qilib aytgan bo'lardim mana bizaga ham birinchi ketganingizda so'zlab berganingizda oxirigacha aytmadingiz va so'z jarayoningizda pasporti qolganligi va boshqasini ayt boshqa narsalar ochilyapti ani aqlni bir jamlab o'zingizni bir xotirjamlikni ushlab turib Uh, bir mana bir so'z boyligi bir ustaroq odam bilan borib to'g'ri arizani berish kerakki ya'ni mana o'g'limni chig'azib yuborgan bo'lsa arizani to'g'ri bersangiz to'g'ri yechim topiladida ularni ham to'g'ri yo'nalishga solasiz ya'ni o'g'limni masalan chiqazib yuborgan bo'lsa pasporti bo'lmasa chegaradan o'tsa bu avtomatik tarzda o'g'lim chegarani noqonuniy buzib o'tgan shaxs bo'lib qoladi unda javobgarlikka tortilgan bo'lar edi unda man bundan xabardor bo'lardim pasportsiz uni chegaradan o'tkazib yuborish imkoniyati bo'lmas edi buni hujjatlarini bu olib qolgan bu bu yerda bo'lgan qani o'tkazib qo'ygan bo'lsa shuni o'sha yerdagi holatda aniqlash mumkinku deb shu narsani to'g'ri qayd qildirishni harakatini qilishingiz kerak migratsiya agentligidan vakillarimiz bugun tashrif buyurishlari kerak edi kela olishmadi lekin bizga e, va'da berishdi biz maryam opani hamma hujjatlarini ko'rib chiqamiz va imkon qadar yordam berishga harakat qilamiz degan gapni aytishdi shuni aytib qo'yishim kerak ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetib bormoqda ekspertlarimiz to'g'ri maslahatlarni berishdi albatta sizga maryam opa agar sizni hozir o'g'lingiz ko'rib turgan bo'lsa keling kameramizga qarab o'g'lingizga aytadigan so'zlaringiz bo'lsa ayting anvarjon qayda bo'lsang ham sog' salomat bo'lgin oldimga qaytgin o'g'lim seni kutyapman iltimos nima bo'lsanham anvarjon ehtiyot bizni ko'rib turgan bo'lsang o'ylangan bo'lsang bola chaqali bo'lgan bo'lsang kechirdim seni o'g'lim qaytgin oldimga qayt nima bo'lgan taqdirda ham qaytgin sog'indim biz qabul qilamiz nima holatingda bo'lsa ham tana joning sog' bo'lsa bo'ldi ekranda ko'rsatayotgan shu yigitimizni agar mabodo tanisangiz u haqida xabaringiz bo'lsa sizlardan iltimos qilgan bo'lardik ekran tagidagi mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yoki sms yo'llab bizga xabarni berishingizni ko'rsatuvimizni yakunlaymiz yaxshi kunlarda yana ko'rishguncha deymiz omonbo'ling